Mol. Uyda shuncha 3-4 futbolka ketib qolgan bu. Borma dedim shu futbolka. Bor kuching bilan tep. Давай! O'ldiraman bu. Ha? Assalomu alaykum. Abdulaziz bormi? Yo'q, Abdulaziz. Ana turibdi-ku. Ha, hozir kelibdi-da, derazadan kirgan. Sizlar 6-qavatda turasizlar-ku. Ey, yo'qol, bormaydi hech qayerga. O'zi ayol qildi bular. Ey, endi nima qilamiz? Futbol o'ynamaymizmi? Yo'q, ey. Sardorni koptogini olamiz. Ketdik. Qayerga ketyapsan? Futbolga? Yana futbolmi? Men aytdim-ku senga futbolga borma, shu jo'ralarga qo'shilma dedim. Men aytyapman, bormaysan hech qayerga. Ayam ruxsat berdi. Ertaroq qayt. Xudo bir asradi. Bir kun shunaqa bo'lishini biluvdim. Mana doktor, mana oyoq bilmayman, qayerda singan, man ber singanmi? Ey, jim bo'l. Mana qarang, ishlamaydi. Mana, u ishlamaydi. Men oxirgi marta aytyapman, yana bir marta futbol o'ynasang, meni qaytib ota dema. A bu qayerda yuribsan? Bugun 9 bilan muhim futbolimiz bor. Borasanmi? Yana bir marta futbolga borsang, meni qaytib ota dema. Bo'pti, Shodiyor aka, kechroq kelaman. Onangni emgir. Let's go. Bitch, I'm a lot.